Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz bugungi videoda so'raganlar uchun televizor hamda maishiy texnik jihoz narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirda Andijon viloyati Shahrixon tumani Optim podvali Ponsod masjidi yonidan kirishlardagi o'ng qo'ldagi magazindamiz. Mana bu yerda barcha turdagi maishiy texnikalar bor. Xo'p, gaz balon, mana elektr pechlar va televizorlar, kir mashinalar, duxovkalar, xullas hamma yo'q bor. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa kanal nomidan kelsanglar chegirmalari ham bo'ladi. Albatta, mana bu yerda velosipedlarni ham arzon narxlarda topishimiz mumkin mana. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Mana yangi yilga o'tganimiz munosabati bilan 20-yanvargacha aksiyalarimiz bo'lyapti Samsung televizorlarda, Bitavoy texnikalarda. Shuning uchun kimga-kim nima televizor qanaqa Bitavoy texnika kerak bo'lsa, telefon raqamlarimizga murojaat qilishlari mumkin. Narxlari xo'p, Samsung oddiylarimiz 1 milliondan 1 million 200 minggacha. Misol mana ularimiz 1 milliondan 1 million 1 million 200 000, 1 million 100 mingligi ham bor. Wi-Fi smartlarimiz bor 1 million 200 000 so'mdan 1 million 400 000 so'mgacha. Bez ramka, ramkalilarimiz 1 million 200 000, bez ramkalilarimiz 1 million 300 000, 1 million 400 000 so'm. 43 ekran Wi-Fi smartlarimiz 2 milyon 200 ming Android ekran zashida hammasi bor 2 milyon 400 ming so'mgacha. 45larimiz 2 milyon 400 ming so'mdan 2 milyon 600 ming so'mgacha. Android Play Market bor. Original 55larimiz bor. Bez ramka Galasavoy 2 pultlik 3 milyon 800 ming so'm. Boshqa televizorlar ham bor, har xil LG nimalar bor. Endi ularda aksiya davom etmayapti. Faqat hozir Samsungda ketyapti aksiyalar. Ularda ham kerak bo'lsa, ularda ham qilib yetkazib bera olamiz. Yetkazib berish narxlari bilan bu dostavka sash ichida. Dostavka bepul. Dostavka bepul. Hamma turdagi televizorlar bor. Bor, hamma turdagi televizorlarimiz bor. Bemalol murojaat qilib telefon qilishlar mumkin. Qayerlargacha yetkazib berasiz? O'zbekiston Toshkentgacha. Vodiy biz bu Toshkentgacha yetkazib beramiz. Voha tomonga emas, faqat Toshkentgacha. Voha tomonga ham menimcha pochtadan chiqarsa bo'ladi. Chiqarsa bo'ladi, voha tomonga. Yetib boradi. Yetib boradi. 3 kun 4 kun agar nima desa chiqarib yuboramiz, yetib boradi. Duxovkalar qanaqa bo'ladi? Duxovkalarimiz bor. Mana misol 48ligimiz bor. Duxovkalarimiz 48 litrlik RTL 3 yil kafolati bilan 900 ming so'm. 42 litrligimiz bor. RTL u ham 800 ming so'm, 36 litrligimiz bor. 650 ming so'm, 32 litrliklarimiz bor. 550 ming so'm. Shivakilarimiz bor, shivakilarimiz ham 900 ming so'm. RTL shivaki bir xilda. Keyin gaz plitalarimiz bor, 4 kanforkalik, biokeramika, o'tda kuymaydi, ichi ham tepasida bitta gaz plita to'kita foydalansa bo'ladi. 3 ta gazlik, propan, tabiiy gaz ishlaydi. Ichlari ham biokeramika. Xo'p, 2 milyon 350 ming so'm. 3 yil servis xizmati bor. Vesta. Spichkasi bor aka. Spichkasi bor, zajigalkalik. Italiya bilan qo'shma korxonada chiqqan. Kir mashinalarimiz bor. Mana mag'donsiz. Avtomatlarimiz bor, shivaki, invektor, motor. 6 kilolik gold ferlamotor svet. Pastukka ham ishlaveradi. 4 million 800 ming so'm. RTL kir mashinalarimiz bor, 9 kiloliklarimiz bor. Bu yerda hammasi har xil. 9 kiloliklarimiz 1 million 800 ming, 7 kilolik aynaliklarimiz 1 million 550 ming, plastmassaliklarimiz 7 kiloliklarimiz 1 million 350 ming so'm. 6 kiloliklarimiz bor 1 million 200 ming so'm. Bo'l avtomat. Hammasi bor. Sushulka bor, dazmol, idish tovoq, chaynak, plita, gaz kanforka. Nima kerak bo'lsa hammasi bor. Bitavoy texnika, ichki nimalar bor. Bemalol murojaat qilishlar mumkin. Abagrotillarimiz bor. Uy isitish uchun. Radiator maslinli bor. 750 ming so'm. Quyosh deyiladi, yumaloq
1 kilovat pastok işlediğin 150 min son küçüğe 180 min kattası. 4 bütçelerimiz 140 min son. Gaz balonlarımız 480 min sonda. Su şulka, dazmal stol, beymalı. Demek ki kere bilse bir tavoy, maişi hizmetler. Beymalı şu kuyudaki numaralarına müracaat kılışlar mümkün. Yetkizip verişler bu. Bir tavoy teknikalarda fakat gaz balon, gaz plitalar bundan müstesna. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani supermarket Padval pastda Ponsod masjidi tomonidan tushganda o'ng qo'lda birinchi oynali do'kon. Bemalol kelib, o'zlaring ko'rib, tanlab olishlaring ham mumkin. Mana bemalol Shahrixonning Optim Padvaliga kelib, Eloragaga murojaat qilaverasizlar. Xohlasanglar mana arzon velosipedlar barcha turidan top beradi. Xohlasanglar maishiy texnikalar, xohlasanglar mana televizorlarni ham top beradi. O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlari bepul, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.